Eng katta оптом bazaga tashrif buyurganmiz. Umumiy og'irligi 250 tonnagacha bo'lgan texnikalarda, karyerlarda, trassalarda xizmat qilib yurgan shinaning, ya'ni Trazano, Kaytong, GT, Constancy, Aunite, Kpatos brendlaridan sizlar ham xohlagan texnikangiz uchun xarid qilishingiz mumkin, albatta modellarini tanlab yokida bundan tashqari yana trallerlar uchun o'zimizda ham trallerlar mavjud. Albatta sinovdan o'tgan 20 слой li GT shinalarimiz yetib kelgan. Bemalol 5 tonnalik Isuzuga yoki razmer to'g'ri kelsa, xohlagan texnikangizga xarid qilishingiz mumkin. Bundan tashqari yana eng ajoyib sizlarga ma'lumot mavjud. Bu yerdagi shinalarning barchasi birinchi bo'lib bizning sinovlarda, og'ir tonnalarda, og'ir sharoitlarda sinovdan o'tadi. Keyin esa sizga biz taklif qilamiz. Bu yerga tashrif buyurib yoki bizga aloqaga chiqib nafaqat shina xarid qilasiz, balki bizning 15 yillik tajribamizdan kelib chiqqan holda ajoyib maslahatlarni ham olasiz. Qimmatli maslahatlarimiz sizlarga tekinga beriladi. Shunday ekan, shinadan qanday, qaysi sharoitda foydalanishlarini ham maslahat berib o'tamiz. Aloqaga chiqing. Eng zo'r brendlar Balon Baza nomer 1 da. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish tekin. Buxoroda, Toshkentda o'rnatib berish xizmati ham mavjud. Kuzatishda davom eting. Layk bosish esdan chiqmasin. Ushbu videoni balondan qiynalgan o'rtog'ingizga jo'natib qo'ying.